Assalomu alaykum, obunachilar, charchamasizlarmi? Biz ham ishimizni davom ettiryapmiz. Zoirbek usta, taniganlar like, komment bosamiz. Assalomu alaykum, obunachilar. Mana ishimizni boshladik. Xudo xohlasa tugatish arafasidamiz. 12 ta viloyatga borib xizmat ko'rsatib beramiz, xudo xohlasa. Shu Uzun oilaviy korxonasi burchotchalari. Sifati yaxshi, xudo xohlasa mana ko'ringlar, zo'r chiqyapti. Mana shu pastdagi nomerlarga telefon qilasizlar, aloqa ustalaring borib, xudo xohlasa ko'ngildagi ish qilib beramiz. Ya, Oybek usta ham ishlarini davom ettiryapti. Oybek usta, charchab qolmayapsizmi? Olyapmiz biz ham. Keyin joydan. Ishlar yoqyapti mahir. Deyarli.